o'zi suhbatimiz anaqadan chiqdi, hozir Saudlar, Saudlar boshqaryapti degan teoriya ko'p eshitdi. O'zidan o'tib Saudiya borsak, biz anaqamiz kerak deb. Shuning uchun Muhammad bin Salman Netanyahu bilan uchrashib, evreylar ham o'z yeriga egalik qiladi. Asliki o'zi arablar ham semit, ular bitta Yemandan chiqib kelgan deyishadi, hammasi shunaqa. Bu yerda men arablar IŞİD qo'llab, Saudlar IŞİD qo'llayotganda salafiylarga aloqasi bor deb gapirdi. Pravishi semiyani ham salafiylarga, vahabitlarga aloqasi bormi? Yoki buni instrument qilib ishlatishyapti? Ya'ni salafiylikni. Salafiylik o'zi o'sha 100 yillik tarixga ega. Hozirgi salafiylik. Haligi bid'at haqida yana bitta qo'shimcha aytmoqchi edim, esimda yaxshi eslatdingiz, esimga keldi ya'ni. Masalan, tarixdan, islom tarixidan bid'at ahllarini, bid'at deganda kufrga ketmagan, ahli sunnadan chiqqan u kufrga ketmagan jamoalarni guvohligi qabul bo'ladimi, ularga musulmon muomalasi qilinadimi degan savolda ulamolarning aksariyati aytadiki, ahli bid'at kufrga tushib ketmagan bo'lsa, uni kofir deb e'lon qilinmaydi, musulmon muomalasi qilinaveradi deydi. Masalan deylik, Mu'tazilalar. Mu'tazilalar qayerda kufrga ketgan desa, uni aniq bizga kategoriyasini ko'rsatish kerak. Yo'q, masalan deylik, Mu'tazila aytadiki, qiyomat kunida Allohni ko'ra olmaymiz deydi. Bizni ko'zimiz Allohni ko'rishga kuchi yetmaydi deydi. Hadislarda kelgan hammasi aqlimiz ko'tarmagani uchun ta'vil qilinadi deydi. Lekin bu gaplariga dalil keltiradi u. Oyatdan dalil keltiradi. Aytadiki, la tudrikuhul absar va huwa yudrikul absar degan oyat bor. La tudrikuhul absar. Ya'ni Allohni ko'zlar idrok qila olmaydi. Ko'zlar Allohni idrok qila olmaydi. Alloh hammani idrok qiladi. Degan oyat. Mana shu oyatni dalil qilganligi uchun uni kofir deya olmaymiz. Faqat oyatga noto'g'ri ma'no beryapti. La tudrikuhul absar ma'nosi arab tilida shunga qoida bor. La tudrikuhul absar degani ba'zi ko'zlar ko'ra olmaydi degani. Qolgani ko'radi degani. Ular o'sha ba'zi ko'zlar ko'ra olmaydi deganini fahmi yetmagan. Mana shu qoida bilan ularni kofir demaymiz. Demak, ularni nima deyiladi? Bidat ahli deyiladi. Tarix mobaynida Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarni ahli bid'at va guvohligi qabul qilinmaydigan ahli kufr deb hech kim aytmagan. Oxirgi 100 yilda aytdi xolos shuni. Mana shu salafiylar paydo bo'lgandan keyin aytdi. Bugungi salafiylar oldiroq vahobiylar deb nomlanardi. Vahobiylik sistemasi, sizlar bilan oldin gaplashdikmi yo'qmi, ko'p takrorladim-da bu gapni. Qayta yana bilganlarga takror, bilmaganlar yana ma'lumot sifatida. Vahobiylik sistemasi Usmoniy sultonni, saltanatni ag'darishlik uchun Angliya maxsus xizmatlari tomonidan maxsus tayyorgarlik bilan ijozat berilgan tashkilot. Jamoat. Saudiya davlatlari uchun bitta oilaga podshohlikni va'da qilishgan. Sizlar podshoh bo'lasizlar. Ideologiyalarni o'zingizlar topasizlar. Ideologiya sifatida Muhammad ibn Abdul Vahhab ma'qul sizlarga, ya'ni qarashlari rest qist masalan, chort kesadigan, Usmoniy xilofatiga tanqidiy fikrlari bo'lgan odamlar. O'sha 1900-yillarda chumoli uyasini singari uy qurishgan Saudiyaning atrofiga Angliyachalar. Lubnon shtab kvartira bo'lgan. O'shatdan turib boshqarishgan, juda katta ishlarni qilishgan. O'sha davrlarda Muhammad ibn Abdul Vahhab ideologiya sifatida Saud oilasiga taqdim qilingan. Ular tamomila Turk sultonligiga muxolif fikr, dunyo qarashlarini olg'a surishgan va Angliyaning ya'ni va'dasi podshohlikni beramiz, biz turklarga hujum qilsak, siz yordam bermaysizlar. Yordam berishmasligini va'da qilishgan, haqiqatda yordam berishmagan. Bu Libiyaga Italiya kirib kelgan u. Umar Muxtor o'qib ko'rgansizlar kinosini. Umar Muxtor Libiyani himoyasi uchun chiqmagan u. Umar Muxtor
Usmoniy xilofatni himoyasi uchun chiqqan. Chunki Libiya bularga qarashli bo'lgan. Turklarga qarashib bo'lgan. Ya'ni musulmonlarning joyi yeri bo'lgan. O'sha paytda salafiy tushunchadagi odamlar Umar Muxtorga ham yordam bermagan. Orqadan pichoq urilgan. Ularga shu xilofatni muxolifi bo'lishgan. Endi xilofatga muxolif bo'lishlikka ham diniy ya'ni formula tuzib berish kerak. Qanaqa qilib bir odam o'zining xilofatiga, o'zining sultoniga qarshi chiqadi? Illa bir yo'l bor, sultonni kofir deb e'lon qilish kerak. O'shanda qarshi chiqsa bo'ladi. Buni uchun sultonning turk sultonligiga 700 yil butun islom olamini boshqargan turk sultonligining aqidasi nima edi? Maturidiy edi. Shuning uchun birinchi zarba maturidiylik ahli sunna emas degan gap bo'ldi. Hozir ham o'sha e'tibor bersangiz, o'sha joyda o'qigan odamlar, jamiyada o'qisa, boshqa joyda o'qisa, agar maturidiy ekanligini jamiya bilib qolsa, o'sha kuni ishdan haydaydi, o'qishdan haydaydi. Bizni mutaassib deyishadi-yu, o'tda juda mutaassib ekan-a. Tuppa tuzuk odamlar, ilmi chuqur daryo bo'lgan odamlar o'zining maturidiy ekanligini bekitib yashaydi. Hozir ochsa bo'laverar. Hazrat rahimahullohni ham maturidiy ekanliklari uchun Saudiyadan chiqib Libiyaga ketganlar. Buddan ketgan paytlarida. O'sha ko'pchilik tanqid qiladi Muammar Qazzofiyni. Muammar Qazzofiyni ikkita katta o'sha erkakligi tarixda bor. Haqiqiy rujulati. Bittasi o'sha Mustafa Aqqotga xuddi shu ishni qilgan. Saudiyaga qarshi qilgan shuni. Birinchisi Mustafa Aqqot Amerikada o'qigan rejissor kino bo'yicha Gollywoodni anaqalarini olgan, ta'limotini olgan va o'zini ayoliga aytadiki, "Men deydi, islom payg'ambarini butun Amerika, butun Yevropaga tanitmoqchiman. Shunda yordam berasanmi menga?" deydi. "Yordam beraman" deydi. Bular ahdlashadi. Keyin imkoniyat topgan zahoti kelib Hoshimiylar davlati Urdun, Yordaniya Urdunga kelib taklif qilishadi. Urdun bularga mablag' ajratadi. Imkoniyat berib, mablag' ajratib kino ishlash boshlanganda xabar borib Saudiyaga keladi. Saudiya Iordaniyaga ultimatum qo'yadi. Ma'lum bir muddat ichida u anu kino ishlayotgan odamni chiqarib yuboring mamlakatingdan. Yoki biz boramiz, hujum qilamiz senga deb. Shunda bular pulsiz qoladi, hech narsasiz qoladi bechoralar. Yeri xotin nima qilishni bilmay turganda Qazzofiy aytadiki, "Menga kelinglar" deydi. Nima yesam, o'shani yeysizlar. Nima kiysam, o'shani kiyasizlar. Sizlarga joy, sharoit hammasini qilib beraman. Butun boshli armiyani beradi, mana armiya. Ishlaylik kinoni deydi. Risolat kinosi Libiyada ishlangan. Butun mashatda ko'rgan odam bo'lsin, boshqa bo'lsin, shu oxirgi mustaqillikdan buyog'ida deyarli barchamiz shu payg'ambar alayhissalomni risolat orqali taniganmiz. Musiqasini o'ziga, risolatning musiqasini yaxshilab e'tibor beringdi, odamni eshitganingizda cho'lgit oborib qo'yadi. Musiqasiga Amerikadan nomi esimdan chiqib qoldi. O'sha kompozitorga taklif qilganda aytadiki, "Men deydi, Libiyaga borishim kerak" deydi. Bir oy cho'lda yotib cho'lli ovozini eshitib bir oydan keyin musiqa yozadi kinoga. Kino dahshat. Keyin sovg'a o'laroq Umar Muxtor ishlab beradi. Umar Muxtor ikkinchi kino, ya'ni birinchi risolat, ikkinchisi Umar Muxtor. Ikkalasida ham armiya xizmat qilgan. O'sha haligi tanklar, qurolli katta pul ketadi unga, davlat miqyosida bo'lgan. Xuddi shu hodisa bizning ustozimiz Hazrat haqida ham bo'lgan. Saudiyada maturidiylik, hanafiylik to'g'risida qattiq keskin bo'lgan paytida Hazrat chiqib ketganlar Libiyada u kishi aytgan. Nima yesam yeysiz, nima kiysam kiyasiz, shu yerda anaqangizni qiling. U kishi tafsirni bir qanchasini yozganlar, hadis va hayotni Libiyada, Turkiyada, boshqa joyda yozganlar. Umumiy ma'noda shu. Endi ularni qo'llab-quvvatlab turishlik, mana 100 yil mobaynida o'tdi, mana hozir 100 yil bir asr islom ummatining poytaxti bo'lgan, hammamizni qiblamiz bo'lgan joyda o'rnashib olgan bir jamiyat islom ummatiga radikal tushunchadan boshqa hech narsa bergani yo'q. Hech narsa bergani yo'q.
noinsoflik bo'lmasin, bergandir nimadir, lekin ummat ulardan manfaat olgani yo'q. Salafiy tushuncha shu joydan tarqatildi. Dunyoda qayerda islomni yomon ko'rsatish kerak bo'lsa, bularning tushunchasidan foydalanildi. Endi o'sha oxiri nima bo'ldi? Bumerang. Salafiylik tushunchasini otgan edi dunyoga bular. Aylanib, Saudiyani o'ziga endi qurol tirab turibdi hozir. IShIDga hodi imkon bergan kuni IShIDga gazni bos desa 3 kunda Saudiyani oladi. Trump mana shunga ishora qildi. Trump aytdiki, 3 kun himoya qilmasam ketasan dedi. Saudiyani biz ushlab turibmiz dedi. Qoshiqchini o'limida Turkiyada qoshiqchini o'ldirishdi. O'limida shahzoda ayblandi, to'g'rimi? Ayblanganda birinchi himoya qilib chiqqan kim? Netanyahu. Biz dedi, buni himoya qilamiz dedi. Davlatni ichki ish aralashmasliging kerak dedi. Nimaga himoya qiladi? Nima kerak unga? Endi o'sha joydan chiqqan bugun e'tibor bering, o'sha joydan chiqqan odamlarning hammasi ahli ilmman deb o'tirib olganlar. Qayerda bo'lishdan qat'i nazar, Turkiyada o'tiribdimi, boshqa joyda o'tiribdimi? Bugun bizni ichimizda juda odamlar mahliyo bo'lib eshitayotgan. Juda ko'p odamni men tasavvur qilaman, diniy, ya'ni solishtirma imkoniyati bo'lmaganligi uchun chiroyli gapiryapti deb ergashaveradi odamlar. Haq nimaligini ajratish uchun borki, ozgina ilm kerak odamga. Shu tushunchadagi odamlarni moyaviy dastak berayotgan, o'shunaqangi ummat ichida ixtilofli masalalarni qo'zg'ashga gaz berayotgan, hozir bittasi chiqib, mana hozir siz Maturidiy desam, Ash'ariy desam, Imom Buxoriyning aqidasi qanaqa bo'lgan desam, hayotingizga foydasi bormi? Yo'q. Tijoratingizga ham foydasi yo'q, e'tiqodingizga ham foydasi yo'q. O'tib ketgan hammasi ahli sunna ulamolar bo'lgan, ularni hadislariga amal qilishimiz kerak biz. Bugun hozir vazifamiz shu. Hozir bittasi chiqib nima deyapti? Saudiyada o'qigan. Saudiyada doktorlik yoqlagan. Saudiyada doktorlik yoqiladi degani Maturidiyni yomon ko'rgan bo'lishi shart. Maturidiyni yaxshi ko'rsa, doktorlik yoqlash u yoqda tursin, u yoqda bir kun yasha olmaydi. Shunaqangi mutaassib jamiyat ya'ni. U chiqib nima deyapti o'zbeklarning ichiga, ya'ni tanishimizga, yonimizdagi odamlarga jo'natib tarqatinglar o'zbeklarning ichida tarqatinglar deyapti sun'iy ravishda. Mavzu nima? Imom Maturidiy bilan Imom Buxoriyning aqidasi o'rtasidagi farq. Bundan nima kelib chiqadi? Nima qilasiz unda siz? Sizga nima kerak bor? Imom Buxoriyni orqasiga berkinib olib, Maturidiyni otmoqchi. O'zi jamiyat shunga qurilganda va shundan yetishtirib chiqib, butun dunyoda buni agitatsiyasini, buni ya'ni quvvatlash ishlarini, tashviqot, targ'ibot ishlarini shular orqali qilishyapti. Hozir shu yuribdi, Yusuf Davron degani bor. Sizlar bilib qo'yinglar, kelib qolsa bilinglar ya'ni. Bular siyosiy maqsadga xizmat qilayotgan odamlar. Bilibmi, bilmaymi, men bilmadim lekin. Lekin tagida shu gap bor. Bizning O'zbekistondagi musulmonlar hozir nimani o'rganish kerak? Namozini, ro'zasini, tijorat qilayotgan tijoratini, tabib tibbiyotini o'rganish kerak. Hozir biz endi oyoqqa turayotgan odamlarmiz. Hammamiz muammoga bir yoqadan bosh chiqarib, bir nuqtai nazardan qarab hal qilishimiz kerak, to'g'rimi? Bizga yangi muammo kerak emas. Hozir quvvatimiz yo'q, kuchimiz yo'q, qarzimiz bor tashqaridan, misol uchun iqtisodiy tomondan. Zaifmiz. Ya'ni dastlabki ta'limotimiz joyida emas, chotki emas hamma narsa. Bizga muammo emas, bor muammolarni yechimi kerak hozir. Endi namozni o'qib, hamma birdan bo'lib turganda aqida Buxoriyning aqidasi bilan Maturidiyning aqidasi o'rtasidagi farq. Maturidiylar adashgan. Nima keragi bor? Mana shu mavzu nima keragi bor? Maqsadlimi? Maqsadli. Tagida siyosiy, ya'ni siyosiy organ yotibdi ya'ni. Buni orqasidan o'sha organni rivojlantirib, oyoqqa turg'izish. Butun hammani boshiga balo yog'dirish uchun qilinadi bu. Endi biz o'rni kelganda ularga raddiya beryapmiz. Aytyapmizki, "Voy, sizlar u salafiy tushunchalardan cho'ntagidagi sop qo'yinglar. 1400 yildan beri bu ummat normalni yashab kelyapti. Aqidasida hali adashib ketgan joyi yo'q."
desak bizga aytyaptiki, ana hech kim ko'tarmagan mavzuni ko'taryapti bu deb bizga haligi dezinformatsiya tarqatishyapti. Asli biz ko'targan bo'lib chiqib qoldik hozirga mavzuni. Biz ko'targanimiz yo'q. Ko'targanlarga qarshi maydonda turganimiz aytdik xolos. Shuning uchun bekorga emas. Saudiya hozir bir muammoga uchrasa, aniq Izrail uni himoyasiga chiqadi. Chunki o'shalarning siyosiy o'yinlari uchun bo'layotgan vaziyatlarda salafiylik aqidasi juda asqotyapti. Eng kerak aqida bo'lib turibdi. Endi bu bilan hammasini bitta qopga solmaymiz. O'sha salafiy tushunchadagi ham xolis juda yetuk ulamolar bor. Ularni Alloh rahmat qilsin. Ularni hech kim xoin deya olmaydi. Bu joyda faqat o'sha musulmonlarga bu endi paydo bo'lgan 100 yillik tushuncha tamomila manfaatli deb bo'lmaydi. 1400 yillik aqidamiz, e'tiqod maslagimiz bor. Ularni orqaga otib bo'lmaydi. Saudiyani hamma yaxshi biladi, deyarli finans oborot hammasi Amerika bilan. Amerikada turadi hamma pullari. 130 milliard dollarga qurol sotib oldi Amerikada. 130 milliard dollar. U ishlaydigan qurol emas bunaqa. Faqat shu sotib olishdi. Nimaga? IShIDga qarshi. Amerika IShIDni ko'rsatdi, mana IShID dedi. Senga ketyapti dedi. Esti cho'm menda qurol bor dedi. Bo'pti olam dedi. 130 ming dollar mana dedi. Berdi. IShIDni to'xtatib turibdi. Ozgina o'tgandan keyin yana qilishi mumkin. O'yin, o'yin. Bu o'yinlardan biz ogoh bo'lishimiz kerak. يا رب العباد وانتشت روحي